İki aylık vaxt. Ular turmuş qurganlariga 10 yil bo'ldi. 10 yil yashab, ayolini seva olmadi. Ayoli bilan birga yashatadi, uni ko'rgani ko'zi yo'qdek edi go'yo. Buni hammasini ayoli bilardi. Ammo sabr bilan erini sevishda davom etardi. Ayniqsa ayolining so'nggi yildagi odati yomon g'ashga tegardi. Har kuni tong otsa, uyg'onib boq yuzida tabassum bilan Allohga shukr. Yana bir yangi kun keldi. Men bu kunni baxtiyor yashab o'tkazaman der edi. Ayolni barcha narsadan xabari bor edi. Erini o'zga yosh ayol bilan yashashini ham bilardi. Ammo bilmaslikka olardi. Barchasiga sabr qilib, eriga yugurib yelib xizmat qilardi. Ammo u er endi bas. Men ortiq chiday olmayman. Ajrashaman. Nima kerak uch insonni qiynalish dedi erkak o'ziga o'zi. Bir kun ishdan vaqtli uyga qaytgan er ajrashish uchun ariza bermoq niyatida hujjatlar turadigan qutini titkilay boshladi. Biroq avval hech ko'rmagan bir papkaga ko'zi tushdi. Qiziqishi ortib, papkani olib titkilay o'qiy boshladi. Ayolining nomiga yozilgan shifokorlar tashxisi, har xil analiz qog'ozlari qalashib yotardi. Eng qo'rqinchlisi, eng so'nggi kasallik varaqasida 6 oydan 18 oygacha degan tashxis yozilgan edi. Hozirgina ayoli bilan ajrashmoqchi bo'lib turgan erkakning badani birdan muzlab qoldi. U bir narsani o'ylar edi xolos. Ayolimni qanday saqlab qolish chorasi bor? Kerak bo'lsa, hayotimni beraman. Kerak bo'lsa, jonimni tikaman. Faqat uni yo'qotishdan qo'rqaman. Ey Allohim, uni mendan olib qo'yma. Erkak ayolini jonidan ortiq sevishini aynan o'sha chog'da angladi. Endi unga hayot boshqacha edi. Ayoliga g'amxo'rlik qila boshladi. Har kun, har daqiqa ayolini yonida bo'ldi. Ammo juda kech edi. Atiga 2 oygina ayoliga baxtiyorlik onlarini hadya eta oldi xolos. O'zi ham haqiqiy baxtni 2 oy his qilib yashadi. Ayoli hayotdan ko'z yumdi. Erkak ayoli tobutini yelkasida ko'tarib, shunchalar qaddi bukildiki, go'yoki 100 yilga qaragandek edi. Endi unga ham hayot kerak emasdek. Uyga kelib, to'ylarini 10 yillik kunida ayolini iltimosi bilan har ikkisi o'z niyatini yozib, qog'ozlarini yashirgani yodiga tushdi. Shoshilib, ayolini yostiqlar ostini tita boshladi va u qog'oz topdi. Ayolini qog'oziga, "Allohim, umrimni so'nggi daqiqalarini xo'jayinim bilan baxtiyorlikda o'tkazsam" deb yozilgan ekan. Erkakning qog'oziga esa, "Allohim, qachon bu ayoldan qutulib ozod bo'laman" deb yozilgandi. Har ikkisini ham orzusi ushaldi. Ammo erkak endi boshqa insonga aylangan edi. Qog'ozlarni parchalab, ko'zida yoshi bilan havoga uchirar ekan, o'ziga o'zi der edi. "Eyvoh, kech qoldim. O'z baxtimni o'z qo'llarim bilan ko'mdim. Men nodon, vaqtni boy berdim. Qadrlaydigan insoningizni vaqt o'tmasidan qadriga yeting. Zero umr o'tkinchi, vaqt esa beshafqatdir."